بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق والمرسلين إمامنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Bugün üçüncü dersimiz Tevhid ilmi boyunca Fiqhul Akbar'ını, şarhını, yaplaşılıkını diyecek geldik. İki avvalgi sohbetimizde Tavhid ilminin hususiyetleri, yani zarurati, nima uchun tavhid ilmiga matn olarak alohida matnlar yozilgani va bu biz uchun nimaga zarur ekanligi, tavhid ilmiga muqaddima olarak Fiqhul Akbarning musannifi Abu Hanifa rahimahullohning manaqiblari to'g'risida qisqaroq bir suhbat va shorih bo'lgan Aliyul Qori rahimahulloh haqlarida ham ozgina gaplashgan edik. Inshaalloh o'sha kitobni sharhini inshaalloh bugun soddaroq tillarda gaplashlikni boshlaymiz. Shorihning muqaddimalari bor. Aliyul Qori muqaddima o'laroq kitobga kirishdan oldin ushbu so'zlar bilan boshlaydilar. Bismillahirrohmanirrohim. Alhamdulillahi wajibul wujud. Zil karami wal fadli wal jud. الأول القديم بلا ابتداء والآخر الكريم بلا انتهاء لم يزل ولا يزال صاحب نعوت الكمال من صفات الجلال والجمال المنزح عن سمات النقصان والحدوث والزوال قدمجي علماء لرمزنا كتاب يازش آداب لرده البتة حمد لله بولاده يعني بسم الله بولاده أرقستان حمد لله بولاده الله كحمد بلان باشرشده Nabiy sallallohu alayhi vasallamga salot salomlar bilan boshlashadi. O'sha hamdni aytibdilar. Alhamdulillah kalimasi Qur'oni Karimni ilk ochganimizda ro'baro keladigan kalima. Surai Fotihaning boshi. Ulamolar alhamdulillahni o'ziga bir qancha ma'nolarni aytishgan. Arab tili xususiyatlariga ko'ra alhamdu hamd kalimasi shukr kalimasi bilan sinonim murodif hisoblanadi. Aslida bir-biriga ma'nodosh. Lekin lug'atning tag'ayuri, turli xil ishlatilishligiga ko'ra ba'zisi xos, ba'zisi umumiy ma'noni beradi. Shukr ne'mat evaziga aytilgan maqtovga shukr deyiladi. Tashakkur deymiz. Bir odam sizga yaxshilik qilsagina unga aytgan rahmatingizga tashakkur deyiladi. Shukr kalimasi. Lekin hamd bu yaxshilik qilsa-yu qilmasa bir insonning majburiyati o'laroq o'rtaga qo'yiladigan narsa. O'sha alhamdu shukrni ham o'z ichiga oladi va hamdni ham o'z ichiga oladi. Shukr xos, hamd umumiy ma'noda ifoda qiladi. Alhamdudagi alif lom lil ahd deydi ulamolar yoki istig'roq deydi. Hamdga tegishli, maqtovga tegishli barcha lug'at, barcha sifatlar o'z ichiga jamlaydi. Alhamdu kalimasini ichiga kiradi. Lillahi degani Allohga xosdir. Lom arab tilida lomni maxsus taxsis deydi. Allohga xos. Loyiq zot hamga Alloh degani. Shu gap bilan boshlayaptilar. Bu jumlalarga kirsak gap cho'zilib ketadi. Biz soddaroq tushuntirishga harakat qilamiz. Vajibul vujud deyaptilar. Vajibul vujud deyishdan ko'zlagan maqsadlari bor. Chunki kalom ahllari islom e'tiqod tushunchalari dunyoni egallab musulmonlar yer yuzida ko'payib borayotgan davrlarda ba'zi toifalar chiqib borliqni dunyoqarash ma'nosida islom tushunchalarini qabul qilmasdan borliq to'g'risida bizni o'zimizni tushunchamiz bor deb islomga muxolif chiqqan jamoalar bo'lgan. Bularni qidamchilar nomi bilan ham yoki ahli kalom nomi bilan ham tanilgan. Bugungi kunimizdagi misollar bormi bularga desak, bugungi kunimizdagi dahriylarni aytiladi. Xudosizlar, dunyo o'z-o'zidan paydo bo'lgan, dunyoning oxiri yo'q, boshi yo'q degan tushunchadagi dahriylar. Dahriylik tushunchasi ham o'zi ikkiga bo'linib qoldi hozir. SSR davrlarida ruslarning bizni bosib olgan mustaqilgan davrlardagi dahriylar klassik ularni klassik ateizm deyilardi.
Xo'p, klassik ateizmga ko'ra dunyoning boshi yo'q va oxiri ham yo'q degan tasavvur bilan ular da'vo qilishardi. Ana o'shalarni ahli kalom deyilgan qadimda. Qur'oni Karimda dahriylik kalimasi bor. Illa dahr deydi, butun dunyo faqat zamon o'tishi bilan aylanadi degan tushuncha. Ateizm shunaqa tushunchada edi. Va o'shalarga islom fikriy ma'noda aqliy tushunchalar bilan Qur'onni tan olmaydigan, hadisni tan olmaydigan maydonda aql bilan gaplashaman deb turgan odamlarga Farobiyga o'xshagan islom falsafalarining shohlari, ya'ni bahs maydonida ularga aqliy mezonlarni qo'yishgan va birinchi vojibul vujud kalimasini shu Imom Farobiy ishlatganlar. Vojibul vujud nima degani? Vojibul vujud borliqda bo'lishligi vojib bo'lgan borliq. Agar u bo'lmasa borliq bo'lmaydi degan tushuncha. Demak, vojibul vujud va mumkinul vujudga bo'linadi borliq. Borliqdagi ba'zi narsalar bo'lsa ham mumkin, bo'lmasa ham mumkin. Bularga Allohdan boshqa barcha mahluqotlar kiradi. Dunyoning davomiy bo'lib turishligida dunyodagi hech bitta narsaga ehtiyoj yo'q aslida. Masalan, men bo'lsam ham dunyo davom etaveradi, bo'lmasam ham dunyo davom etaveradi. Men mumkinul vujudman, bo'lishim mumkin, bo'lmasligim ham mumkin. Lekin butun borliqni bunday intizomda davom etib turishligini sog'lom aql bilan mushohada qilgan odam bu borliqni boshqarib turuvchi bir zot bo'lishligini vojib deb biladi. Qo'lingizdagi narsani yaratuvchisi bor, yasovchisi bor degan tushunchaga aqliy mantiq olib boradi. Mana shuni har bir silsilasini oxiriga olib borganingizda vojibul vujudga taqalasiz. Vojibul, ya'ni bo'lishligi vojib bo'lgan zot bu Alloh subhanahu va taolo. Alil qori alhamdulillah deb Allohni zikr qilib ortidan vojibul vujud deyaptilar. Vojibul vujud kalimasi salaf davrida bo'lmagan. Sahobalardan hech kim Alloh subhanahu va taoloni vojibul vujud demagan. Nima uchun bu gapni gapiryaptilar desa, ulamolarimiz aytadiki, vojibul vujud deyishliklari maydonda Allohni inkor qiluvchi dahriylar jamoasi turibdi. Ularga aqliy mezon bilan borliqni yaratuvchisi borligiga aqli sog'lom odam ishonishi kerak degan ishora bor. O'sha ishorani ta'kidlayaptilar. Zil karami val fadli val jud, karam sohibi, saxiylik sohibi, hurmat ya'ni marhamat sohibi bo'lgan zotga hamdu sanolar bo'lsin. Al avval al qadim bilabtida. Alloh subhanahu va taolo avval zotdir. Al avvalu val axiru val zohiru val batin. Qur'oni Karimda Alloh taolo o'zini shu sifatlar bilan sifatlagan. Alil qori al avvalga qodimni qo'shyaptilar. Nimaga? Chunki maydonda qidam da'vosini qilayotgan odamlar bor. O'sha davrlarda qidam tushunchasi bor. Qidam nima? Dunyoning boshi yo'q. Dunyoni qadim deb e'tibor qilamiz, boshi yo'q deymiz degan falsafachilar bor. Ularga aytayaptilarki, yo'q, dunyo qadim emas, qadim Alloh taolo. Lekin salafda hadis sharif bo'lsin, Qur'oni Karim oyatlari bo'lsin, qadim sifati Allohga nisbat berilmagan. Shuning uchun qadimni sharhlash, qadim sifatini avval sifatiga moslash uchun bila bitidani qo'shyaptilar. Bila ibtida degani boshi yo'q qadim. Boshlanishi yo'q. Boshlanishi bo'lsa Alloh bo'la olmaydi. Alloh bo'lishlik uchun boshlanishi bo'lmaslik kerak. Al avval laysa qoblahu shay val axir va laysa ba'dahu shay. Ya'ni avval shunday avvalki undan oldin hech kim bo'lmagan. Oxir shu zotki undan keyin hech kim bo'lmaydi. Degan ma'noni ifoda qilyaptilar. Val axiril karim bil intiha. Oxir zotki uni intihosi yo'q. Deb bu sifatlarni zikrini qildilar. Lam yazal va la yazal sohibun nu'utul kamal. Sifatlar bog'rasida kamolotga yagona loyiq bo'lgan zot. Boshqa barcha mavjudotlarda nuqson sifati bor. Alloh subhanahu va taologa nisbatan nuqson sifati berish to'g'ri emas. Alloh subhanahu va taoloda hudus ham bo'lmaydi, paydo bo'lish yo'q. Paydo bo'ldi degan sifat yo'q Alloh taoloda.
Demek, mana şu tarifler bu indi hamd sanadan başlayıptılar. Biz kirişini biraz kıskarak toxtatmoqçimiz. Bugün biraz muhtasarra ders kılamız. Lekin kirişte öte katta bir bahar, dengizde ilimlerini mukaddimesini yasayıptılar. Ulamalar kadında kitabını alışarken, bir kitap yazdım dese kitabını alışarken de mukaddimesini okup, ahırını açışarken de hulasasını okuşsa kitabki baha verişerken. Bu kitap şunaka kitap deyip. Bu kitabını hazır ben tez eğitip gitip ben. Bana şu mukaddimenin özünü bir ay okuyayım ben şarkını. Bir ay. Tügemeyle. Hazır sizge eğitip veremem desem 5 ay toxtamayın yaparışım mümkün. Lekin tügemeyle. Bu şunaka katta bir ilimlerini mukaddimesini yasa yaptılar. Bir kança felsefi karışlarını raddiyesi gitti hazır. Dahriylerge bir kança akli hücumlar buldu. Demek Allah subhanahu wa ta'ala'ya hudus, payda, buluş sıfatını nisbat beri bu meydi. Şunu üçün, dahriler köp örgənib ogen. Etibar verseyiz, hayatınızda üçüreydi. Şu Facebook'dayam, özüde dahri bu ogen, özüne akıllı edip, nomla ogen, üçte tütte şarlatallar var. Bittesi, uşa Nurbek Ali Müftegen. Rana Hayiti ve profilleri bilen, Cavlan urup Atlasistan ki yürüdü geller. Şular ayeti yaptı ki Allah hemme narsını yaratken bulsa Allah'ını kimi yaratken diyetti. Hudus sıfatıge layık bulmagen zatke onu kim yaratken degen saval doğurmaz. Bu na doğru saval. Yani sıfatı yok o sıfatke layık bulmagen narsage bana bu sıfat nemege onda yok deyişlik aklı sağlam adamın işi emas. Mesela Beethoven'ın müzikasını hidikana kadeseyiz değil mi bu? Beethoven'ın sanatları da kovunu hidik eledi. Dese doğru bu oladı mı şu? Doğru bu muydu? Müzikada hid bu muydu? Müzikada ahang bu oladı. Ahangi var narsaga onu hidini soruştuk değil mi? Akli nuksan bu. Allah subhanahu wa ta'ala hudus sıfatıge egemez. Yani bu sıfat Allah'a nuksan hesaplanadı. O nuksan sıfatıdan pak zat. Allah'ını kim yaratken deyiş için insan akıl nimetinden mahrum buluş gerek. Mantık düşünceden ancak uzakta buluş gerek. Şunun için huduske zavalge. Hudus payda buluş, zaval payda bulgen sıfat. Mevcut sıfat yok bu geçişlik. Sıfatıge hem ege emez. Allah'a bu sıfatlarını veriş doğru emez. Vessalatu vesselamu ala akmali madahilil haq. Salatu salamlarımız haqnin galabesige mükemmel mezhar bugen zat. Nebi sallallahu aleyhi ve sellemge işare. Şu kişige bulsun. Nebiyyur rahme ve şefi'ul ümme. Rahmet peygamberi bugen Nebi aleyhi sallatu vesselamge. Ümmetinin şefaatçisi bulgen Nebi sallallahu aleyhi ve sellemge salatu salamlar bulsun. Rahmet peygamberi ikerlikleri doğrusudaki ayet Nebi sallallahu aleyhi ve sellemnin kursatmalarına amel kılar iken siz insan Müslüman buladı mı, Müslüman bu meydi mi, dünyada rahmet girişe uğradı. Allah Teala Kur'an'da yetedi ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ Sizni ey Muhammed aleyhisselam fakat ve fakat alemler için rahmet kılıp yubardık deydi. Nebi aleyhissalatu vesselam'ın kursatmaları dünya meydanıda ne fakat insaniyet, ne fakat Müslüman, bütün insaniyet ki, ne fakat insaniyet, bütün mevcudatlar ki, ne fakat mevcudatlar, bütün cemaatatlar ki rahmet kursatmasını kursatadı. Nebi aleyhissalatu vesselam'ın kursatmalarına amel kılgan insan yeryüzü de fakat ve fakat rahmet keltiradigan insan gaylanadı. Bu juda katta ilmi tadqiqat, ilmi hakikat bu. Şunun için birodarlar, İslam dinini doğru o'rgansak, İslam dininin rahmet dini ekanligiga guvoh bo'lamiz. Bugün İslam dinini o'zlariga qurol qilib olib, qo'llariga öldürücü asbablar bilen adamlarına hücum kılıyetkenler. Demek Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'nin rahmet peygamber ekelliklerini bilmeyipti o şu adamlar. Buranın adamını öldürüşlükke ve bunu din namıdan kılıyetkenler. İslam'ın asıl maksatlarını doğru anlamagan adamlar.
Hadis şerifte Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadılar ki, kim ilim talebi uchun, yani şeriat ko'rsatgan Nabi aleyhissalatu vesselamdan miras qolgan ilim talebi uchun yo'lga chiqsa, Alloh taolo unga farishtalarini muvakkal qilib qo'yadi. Jannat yo'lini oson qilib qo'yadi va uning oyoqlari ostiga farishtalar qanotlarini yozib turadi. Farishtalarning qanotlari ustida, demak, farishtalarning qanotlari ustida yurishadi. Bularni haqqiga butun mahluqotlar rahmat istig'for aytadi. Hattoki dengizdagi baliqlar ham, yerdagi chumolilar, dengizdagi baliqlar ham talaba ilmda yurgan odamning haqqiga duo qilar ekan, istig'for aytar ekan. Ulamolar nimaga bunaqa aytadi? Nima aloqasi bor chumoliga, nima aloqasi bor talaba ilmni? Dengizdagi baliqlarga talaba ilmning nima manfaati bor? Nima uchun unga istig'for aytadi desa, mana shu oyatni tafsirida bu gapni keltirib aytishganki, kim payg'ambar alayhi salatu vasallamdan ilm o'rgansa, u zot qoldirgan merosni o'rganib boshqalarga o'rgatsa, yer yuzida zulm bo'lmaydi. Yer yuzida zulm bo'lmagandan keyin mavjudotlarga ham zulm qilinmaydi. Dengizdagi baliqlarga ham zulm qilinmaydi. Chumolilarning uylariga ham o't qo'yilmaydi, zulm qilinmaydi. Dinni bilgan, islomni tushungan odam chumoliga ham ozor bermaydigan saviyaga chiqadi. Buni biladi chumolilar. Shuning uchun o'sha ilmga chiqqan odamlarni haqqiga duo qiladi, istig'for aytadi. Ey Alloh, bularning ilmlarini barakotli qil, insoniyatga bu haqiqatni yetkazsin deydi. Odamni qo'rqmasdan o'ldirayotganlar, azoblab xatosini qidirib, kofirga chiqarib o'ldirayotganlar islomning asli mantig'idan uzoqlashib ketgan odamlar. Bu tushunchalarni biz har suhbatlarimizda urg'usini berib borishimiz kerak. Va ala alihi va ashabihi at-tayyibin at-tahirin. Nabi sallallohu alayhi vasallamning oli baytlariga, ahli ayollari, u zotdan keyin qolgan Nabi alayhi salatu vasallamning avlodlariga ham salot salomlar bo'lsin. Sahobalariga Alloh ularni bu dunyo ishlarida pokiza ibodatga, pokiza yo'lga yo'lladi. Ularga ham salot salomlar bo'lsin va ularning atbolariga, tarafkashlariga ham Alloh taoloning salot salomi bo'lsin. Ila yawmiddin deb boshladilar muqaddimani. Muqaddimada o'rganishimiz kelajakda lozim bo'lgan fiqhul akbarning mavzusi tavhid ekanligi uchun tavhid ilmining fazilati haqida so'z yuritadilar. Fadlu ilmi tavhid ala sa'iril ulum. Ilmlar to'g'risida hozir mana ba'zi birodarlar savol ham beryapti. Boshqa ilmlarni o'rganganlarchi, ularga ham farishtalar qanotlarini oyog'iga yozib turadimi yoki mahluqotlar, chumolilar, baliqlar unga istig'for aytadimi degan savollarni ko'pchilik beradi. Islom dini aslan ilmlarni ajratmaydi. Bu diniy ilm, bu dunyoviy ilm demaydi. Lekin ilmlarning fazilatligi borligini aytadi. Qaysi ilm fazilatliroq? Qaysi ilm o'rganish jarayonida sharafi ulug'roq bo'ladi? Mana bu ilmning sharafi ulug', mana bunisi bundan ko'ra sharafi ulug' emas degan bahoni beradi. Va umumiy ma'noda o'rganilayotgan ma'lumning, ya'ni siz nimani o'rganyapsiz? Shu o'rganayotgan narsangizning obro'siga ko'ra ilmning obro'si belgilanadi. Nimani o'rganyapsiz? Mana shu qoidaga ko'ra ilmlar ichida eng sharafli ilm tavhid ilmi hisoblanadi. Chunki tavhid ilmida biz Alloh subhanahu va taoloni taniymiz. Allohdan ko'ra sharafli zot yo'q. Ulug' zot yo'q. Shuning uchun bu fandan ko'ra ulug' fan bo'lishi mumkin emas. Tavhidni yaxshi o'zlashtirgan inson haqiqiy ma'noda sharafli ilmni o'zlashtirgan bo'ladi. Dunyoning maqsadi, oxiratning jannatining kaliti tavhid ilmida. Buni o'zlashtirishimiz kerak. Shuning uchun tavhid ilmining fazlini ustun ekanligini aytadi ulamolar. Endi boshqa ilmlar, ular dunyoviy ilm deyilmaydi islomda. Boshqa ilmlarning ham sharafi o'sha ummatning manfaati, zarurati, ehtiyoji bor
ilmlar bo'lsa, o'sha sharaf, o'sha ehtiyoj qadar ilmning sharafi ham ortib boraveradi. Ammo ba'd salotu salomdan keyin, hamdalardan keyin aytaman deydilar. Fayaqulu afqarul ibadi ila robbihil bari Ali ibn Sultan Muhammadunul Qari amalahu humallohu bi lutfihil xafi va karamihil wafi deb o'zlarini biroz tavozi bilan gaplarni boshlayaptilar. Ammo Robbi boriy zotga faqir bo'lgan, muhtoj bo'lgan banda Ali ibn Sultan Muhammad al-Qori, Mulla Ali al-Qori Alloh taolo u kishiga otalariga ham ulug' lutfini o'zi ato qilsin, maxfiy lutfidan bersin deb gap boshlab aytyaptilarki, "I'lam anna ilma at-tauhid allazi huwa asasu bina'u at-ta'yid" Ashraful ulum tab'an lil ma'lum. Yuqoridagi men aytgan gapni gapiryaptilar. Shuni yaxshi biling birodarlar. Ilmlar ichida eng afzal ilm tavhid ilmidir. Eng sharafli ilm tavhid ilmidir. Chunki bu boshqa har qanday binolarning ostida turgan mustahkam poydevordir. Tavhid ustiga qurilgan ilmlar keyin kuch oladi. Tavhid bo'lmasa, u dunyoning o'zidagi ba'zi vaqtlar uchun kifoya qiladi, insonning oxiratiga saodatning kafolatini bermaydi. Ilmning sharafi ma'lumning sharafiga ko'ra o'lchanadi, deyaptilar. Yuqorida aytdik buni. Bu ma'noda tavhid ilmi eng yuksak ilmlardan hisoblanadi. Lekin tavhid ilmini deyaptilar. Valakin bi shartin alla yakhruja min madlulul kitobi was sunnati va ijma'il udul dedilar. Lekin tavhid ilmini o'rganish birodarlar, inson uni kitobi sunnat va udullarning ijmosi, salaf ummatning mafhumi bilan o'rganish kerak. La yadkhulu fihi madakhil mujarrada li adillatil uqul. Kitobi sunnatdagi dalillarni chekkaga surib qo'yib, inson o'zining mujarrat aqli bilan bu masalalarga hukm aytishligi, o'zining shaxsiy tushunchasi bilan bu masalalarga fikr aytishligidan xoli bo'lish kerak. Tavhid ilmini o'rganish kitob va sunnatga bog'liq bo'lish kerak. Chunki aqida, birodarlar, aqida ilmi zonniy dalillar bilan sobit bo'lmaydi. Aqidadagi sobit bo'ladigan, ya'ni farz ayin bo'lgan, usiz inson musulmon bo'la olmaydigan tushunchalar sobit aqida, ya'ni oyatdagi mutawatir dalolat, payg'ambar alayhi salatu vasallamning oyatga tasdiqlagan mutawatir dalillari va ijmoiy ummat bilan sobit bo'ladi. Inson aql bilan Alloh subhanahu va taoloni tani olishligi imkonsiz. Borligini, yakkaligini bilishligi mumkin, lekin Allohning sifatlarini Qur'on bizga aytib bermasa, Nabiy sallallohu alayhi va sallam tayin qilib bermasalar, biz Alloh subhanahu va taoloning komil sifatlarini o'zimiz tasavvur qila olmaymiz. Chunki banda o'zi ko'rmagan narsani tasavvur qila olmaydi. Avval bir misolni keltirgan edik, shu misol bilan suhbatimizni biroz shirin joyida tugatmoqchiman. Abdulloh ibn Muborak safar juda ko'p safar qilgan zotlardan. U kishi Imom Buxoriyning shayxlaridan hisoblanadilar. Bir joyda ketib tursalar, 6-7 yoshlik yosh bola qo'ylarni boqib yurganimish, cho'pon bo'lib. Uni ko'rib rahmlari ketdi. Aytibdilarki, shu bola bechorani ota-onasi tavhid, shariat ilmlari bilan o'qitmasdan shu qo'ylarning orqasiga cho'pon qilib qo'yibdi. Borib shu bolaga bir robbisini tanitib qo'yay deb bolaga yaqinlashib salom beribdilar. Salom bersalar, bola alik otdi. Alikdan keyin bolaga qarab, "Xoliqingni taniysanmi?" debdilar. "Xoliqingni taniysanmi?" desalar, haligi bola "Xoliqini tanimagan maxluq maxluq bo'ladimi?" debdi. Desa Abdulloh ibn Muborak bir seskanib tushdilar. Yosh boladan chiqayotgan javob oddiy javob emas. Xoliqini tanimagan maxluq maxluq bo'ladimi? Shunda aytibdilarki, "Xo'p, xoliqingni qanday taniysan?" desa, "Mana shu qo'ylardan taniyman." "Qanaqa qilib qo'ylardan taniysan?" "40 ta qo'yim bor. Har kuni bularni men kechqurun
uy qo'rasiga qamiyman, ertalab tashqariga olib chiqib oziqlantiraman, chanqasa suvga olib boraman, yomg'ir yog'sa qo'raga qaytaraman. Shu 40 ta qo'yni boshqarish, nazorat qilish, bularni qarab turishga bitta menga o'xshagan rahbar kerakmi? Kerak. Butun olamlarni boshqarib turishga albatta bitta zot kerak bo'ladi. Deganda Abdulloh ibn Muborak g'alati bo'lib qolganlar. Men bu bolani oddiy dinni o'rgataman, tavhidni o'rgatib qo'yay deb keldim-u, lekin bu bola oddiy bola emas. Yana aytdilarki, sen Robbingni nimaga o'xshatasan? Robbingni nimaga o'xshatasan desalar, bola aytdiki, hech narsaga o'xshatmayman. Qur'oni Karimda laysa kamitlihi shay kelgan. Alloh taoloning hech bitta misoli yo'q. Banda Allohni tasavvur qila olmaydi, o'zi aqliy mushohada bilan topa olmaydi. Laysa kamitlihi shay. Haligi bola shunaqa deyapti. Robbimni hech narsaga o'xshatmayman. Buni qayerdan bilding desalar, shu qo'ylardan dedi. Qanaqa qilib qo'ylardan bilding desa, bu qo'ylar har kuni o'zaro bir-birlariga tikiladi-yu, birortasini menga o'xshatmaydi. Biz ham ko'rib turgan hamma narsalarimiz maxluq, bularni ko'rib birortasini Allohning andazasini topa olmaymiz. Deganda Abdulloh ibn Muborak qushlardan ketadilar. Ey bolam deydilar, senga dars bergani keldim-u, sendan dars oldim-a deydilar. Endi u bir Allohning valilaridan bo'ladi u bola. Aytadilarki, sen menga nasihat qil. Desalar bola Abdulloh ibn Muborakka, ey shayx, ilm o'qing-u, Alloh uchun ilm o'qing. Agar Alloh uchun ilm o'rgansangiz, dunyo ham oxirat ham sizni oyog'ingiz ostida bo'ladi. Lekin dunyo uchun ilm o'rgansangiz, dunyoni ham yutqazasiz, oxiratni ham yutqazasiz deydilar. Demak, mana shu mulohazalar, kalom ilmi, Allohning tavhidi borasidagi dalillar Qur'on va sunnatga suyangan bo'lish kerak. Payg'ambarning dunyoga kelib odamlarga Allohning vahiysini yetkazishdagi birinchi vazifa mana shu vazifa bo'lgan. Tavhid ilmi bo'lgan. Allohni yakkaligi, sifatlari, Allohga iymon keltirishimiz kerak bo'lgan mavzularni inson aqli bilan topa olmaydi. Inson bunday narsalarda iymonga muhtoj bo'ladi. Ishonchga. Bu ishonchni ishonchli ravishda bizga yetkazgan payg'ambarning xabarlariga muhtoj bo'ladi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni o'zi manfaatli qilsin. Ali al-Qoriyni sharhlariga boshladik. Hamdu sano salovatlardan keyin tavhid ilmining afzaliyati to'g'risida kirish qildik. Kelajakda buni biroz ma'ruz joylarini muxtasar o'tib ketarmiz, lekin nima uchun tavhid ilmi to'g'risida buni afzaliyati to'g'risida gap boshladilar? Chunki islom ummati Allohning borligini bilishligi bilan musulmon bo'lmaydi. Allohni borligini bilish fazilat hisoblanmaydi. Uni aql topa oladigan narsa. Allohni yakkaligiga iymon keltirish, ibodatda, qo'rquvda, muhabbatda, iltijoda, so'rovda, umid qilishlikda, orzu qilib undan iltijo qilib so'rashlikda tavhidga ehtiyoj bor. Shuning uchun tavhiddan boshladilar. Allohni bor deish nasroniy ham bor deydi. Allohni bor deish yahudi ham bor deydi. Allohni bor degan butparastlar ham bor. Sigirga sig'inadiganlar ham sigir haqiqiy xudoni ruhi bunda bor deb sig'inadi. Allohni inkor qilgan, Alloh yo'q degan tushuncha bir xovuch yaqinda chiqqan o'zini kimligini bilmaydigan 3-4 ta sassiqlar xolos. Inson zoti, insoniyat tarixida Allohni yo'q degan toifaga duch kelmagan. Oxirgi 100 yil, 200 yil bu yoqda bo'ldi xolos bular. Tarixda ham bir xovuch bo'lgan bular. Lekin Allohni bor deyish insonni qutqarmaydi. Allohni tavhidiga iymon keltirish insonni musulmon qiladi. Shuning uchun shundan boshladilar. Bu fanni kalom ilmi bilan tushuntirishlik uchun kalom ilmi to'g'risida ham to'xtaladilar. Bu masalada kalom ilmiga inshaalloh robbil alamin kelasi suhbatlarimizda to'xtalamiz. Subhanakallohumma va bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk ونطوب إليك وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
عبدت يا رب العباد وانتشت روحي.